Ukraynalar frontda halok bo'lgan yana bir jangchi bilan vidolashishmoqda. Tobutdagi harbiy jurnalist Aleksandr Bondarenko. U aprel oyi oxirida Donbassdagi janglarda halok bo'ldi. Aleksandr Rossiya Ukrainaga bostirib kirishi ortidan Ukrayna qurolli kuchlari safiga qo'shilgan, shafqatsiz janglarda halok bo'lgan navbatdagi Ukrain jurnalisti. U urushgacha Kiyevda axborot agentligini boshqargan. Bundan avval esa BBC radiosida ham ishlagan. Ukrainada Aleksandr kabi ko'ngilli tarzda armiya safiga qo'shilgan jurnalistlar ko'p. Frontda halok bo'lganlari ham anchaga borib qolgan. Aleksandrdan bir o'g'il farzand qoldi. O'g'li otasi bilan faxrlanadi. Otam uning qabrida yig'lashlarini mutlaqo istamasdi. Ammo afsus, shunday bo'lyapti. Hayot shunday ekan. Biz buni qabul qilamiz. Jurnalist Natalya Nagornaya Aleksandrning yaqin do'stlaridan biri. Hamkasblari Aleksandrni o'ta quvnoq, jasur va dilkash inson sifatida xotirlashadi. Я Сашка знаю десь 2012 року, причому я його знаю як надзвичайно позитивну людину. Мен Александрны 2012 yıldan tanırdım. Tashqi ko'rinishidan jiddiy tuyulsa-da, juda quvnoq, hozir javob, hazil mutoyibaga boy inson do'st edi. Jurnalist sifatida o'ta jiddiy mavzular bilan shug'ullanib kelardi. Men hozir qancha hamkasblarimiz urushda ekanligini aniq bilmayman. Aleksandr urush boshlanishi bilanoq frontga otlangan jurnalistlardan biri edi. O'ta shafqatsiz, qaqshatqich kechayotgan bu urushda ko'plab jurnalistlar halok bo'lishdi. Kimdir jangchi sifatida, yana kimdir jurnalistik faoliyatini bajarishi davomida. Aleksandr jangchi sifatida halok bo'lgan jurnalistlardan biri. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.